yonimga kelishgan edi tunov kun. Qarasam, ikkisi ancha xorabda. Mag'zun ko'zlardan sezib qoldim men. Otam ham, onam ham birdek qarabdi. Dardlarim ko'p edi. Sayro to'kinli. Dardlar ki yurakka qadar boribdi. O'rtadan bo'lishib olgan shekilli. Otam ham, onam ham birdek qarabdi. Ko'zda yosh yiltillar nogoh kularkan anordek yuzlarin ajin yoribdi. Yolg'iz o'g'il dardi og'ir bo'larkan. Otam ham, onam ham birdek qarabdi. Qarilik dardini berkitolmas zeb atrofdan serjilo yoshlik aribdi. Tavba, bir-biridan qolishmayin deb otam ham, onam ham birdek qarabdi. Yillarni yamlaydi bittagina ham. Bitta dard sochlarga qorlar qoribdi. 5 kunlik ekanda dunyo rostdan ham otam ham onam ham birdek qaribdi. Yonimga kelishgan edi tunov kun. Boqsam, bus butunlay soch oqaribdi. Nogoh bir qo'rqinchdan cho'chib ketdim men. Otam ham, onam ham birdek qaribdi. Muallif Xayrulla Hamidov. Qo'shimcha o'rnida ushbu fikrlarni ham aytib qo'ygim keldi. Bir mahal jurnalist Qahramon Aslanovning onalar tarbiyasi haqida yozgan satrlari yodimga tushib qoldi. Onalar uch xil bo'lar ekan. Birinchisi, bolasiga bir paypoq yoki qand olib berganida, "Qani aytchi bolam, buni senga kim olib berdi?" deb so'rar. Shu tariqa bolasini o'ziga yo'naltirar, o'zini ko'rsatar ekan. Ikkinchisi, har sovg'a olganida, "Bolam, buni men olib berdim. Lekin dadang sog' bo'lsin. Uning puliga oldim. U ishlab pul topmasa, ololmasdik" deb bolani otasiga bog'lar ekan. Uchinchisi, "Buni men olgan bo'lsam ham, pulini dadang ishlab topgan bo'lsa ham, aslida Alloh bizni seni shu bilan rizqlantirdi. Hammasi uning marhamatidir" deb Allohni eslatar ekan. Minnatni shukrni yolg'iz Allohga qoldirar, iymon va taqvo uchun jiddiy bir poydevor qo'yar ekan. Birinchisi onadir, ikkinchisi vafoli va aqlli onadir, uchinchisi esa vafoli, aqlli va islomiy onadir. U ham ona, ham tarbiyachi, ham o'qituvchidir. Alloh bizlarni bolalarimizga uchinchi toifadagi ota-ona bo'lmoqlikni nasib etsin.